Ukamni uyini ko'rishga kelyapmiz. Bilasizlar, yana bitta uyimni ota onamga sovg'a qilgandim. O'sha kontrakt, bir yillik kontrakt tuzganimizda сразу uyni olib, ota onamga sovg'a qilganman. O'sha uyimizga kelyapmiz. Inshaalloh, ukamni uylantirsak. Ukam bo'lajak kelinimiz bilan o'zi alohida yashaydi. Ko'pchilik ko'chib ketdi. Man pastda magazinlar уже, mana bu yerda. Ular yopgan, oyna qilib, ana tepadagilar reshotka qilibdi. Ha, Bu bu yoqda yopishibdi, akfa qilib yopishibdi bir xillar. Akfa U qilgan. Naryoqda ham yopishgan. Naryoqda ham mana. Mayli, hamma chiroyli qilib remontlar qilyapti o'ziga. Zo'r Reshotka qilib. qilish kerak. Nimaga deganda, Maza reshotka qilib yaxshida. yashashyapti Ana tam odamlar. temirda bunday reshotka qilsa, zo'r bo'ladi. Mana bu balkoni kattagina ekan, mana bemalol gazonlar qilib qo'yib, ana stol, stullar anaqa qilib qo'ysa, bu yoqdan to'g'ri спальня ga kirib ketadi. Yo'q, bu tinch zona, yaxshi. Iloyim, eson omon bitirib, shuni eson omon uylantirib olsak, Xuddi anavga o'xshaydi anavi. Ha? Arabistonda гостиница. Kelin bormi, kelin? Kelin bormi? Topiladi, uy bo'lsa. Uy bo'lsa bo'ldi, kelin. Yaxshi qiz olib kel, yaxshi qiz. Inshaalloh bizni Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadri baland qadrdonlarim. Kuningiz yaxshi o'tmoqdami? Men sizga bugun faqat va faqat yaxshiliklarni sog'inaman desam, ajoyib eshitilar ekan. O'rtoqlar, tuzukmisizlar? Man timga тоналка tegib, свет yo'q uyda. Buni qaranglar, nima qilibman. Кошмар. Ertalab tursam, свет yo'q. Hozirgacha kutdim, ishonasizlarmi, kelmadi. O'zi boshqa uydan ko'chuvdik, shu свет o'chirib o'chirib qiynab yuborgan edim. Endi bu yoqqa o'tsak, bu yoqda ham свет yo'q, lekin общий дом da yo'q ekan, bizada emas faqat, adashmasam. Yo'q, bizadami? Xullas, xo'jayinim hali uxlab yotibdilar, men esa vaynlar syomkasiga yo'l oldim. Bizga omad tilanglar. Turishimizdan oson kelish. Birlashganimizni xalq bilsin deyapti. Mana Jurtani shu yerda, Shahzoda shu yerda. Mani ham reklama qilavering. Siz bo'ldi, topdingiz. Oqila opam shu yerda, kiyimlardan ko'rmayapsizlarmi? Opamiz shu yerda. Eng zo'r hozir героиня ni ko'rsataman, tayyormisizlar? Zadam Fotima opam. Onasi. Ha, hammamizni To'daboshini onasi. to'daboshi mana. Sen bir yaxshi bir anaqa yig'ibsan. Ha, jamoa yig'ib. Xunaydi, sizni izladik. Tashqarida mobilograflarimiz, boshqalar, xullas kalom, o'rtoqlar. Men ko'rsatmayam, o'zimni ko'rsatmay qo'yaveray hozir. Syurpriz bo'la qolsin. Ha, syurpriz bo'la qolsin. Hamma bilmayapti. Milliy anaqa. San milliy kiyinishing shart emas. Ha, o'zingni jurtaman. Ezvorishdi bular mani. Voy. Bir, ikki, o'ng qo'l ko'taramiz, uch. Bir, ikki, uch, to'rt. To'rt. Ha, mana, давай, o'ting orqaga. Faqat shaxmat qo'l chiroyli. Mana yerda turibdi. Yeb ichar. Meni topinglar deng. Topganga 100 000 beraman. Mana Domra akalar nimasiga mana bordi yozib qo'ygan, qidirgan. Oxirgi video.